Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining shaddi obunachilari. Dostlar, bugungi xursandchiligimiz sizlar bilan ulashmoqchi bo'ldik, chunki mana shu Dilmurod akam sababchi bo'lib, otga qiziqtirib, uloqqa qiziqtirib, do'stlar, xudo xolasa mana uloqchi otimizni ham olodik, yetib keldi fermamizga. Bugundan boshlab bu safimizga mana otimiz ham qo'shildi. Inshaalloh uloqlarni xudo xolasa hunarlarini ham ko'rsatib, sizlar bilan birgalashib xudo xolasa hammaga nasib qilsin deymiz. Shunaqangi toylarni boqish avvalambor baraka deymiz. Dilmurod aka, katta rahmat aka sizga ham. Joningiz sog' bo'lsin. Hamjoningiz sog' bo'lsin. Yoshi 6 yashar ekan. Xudo xolasa buni batafsil bir ma'lumotlarni sekin beramiz inshaalloh. Ertaga yorug' yozdi. Zot qanaqa endi Dilmurod aka buni? O'sha smeshinli deyishdi-da, dancha bilan chatishgan. Dancha. Smeshinli. Xudo xolasa hunarlarini endi ularda ko'ramiz. Endi qanaqa qobiliyatga egaligini inshaalloh hammaga nasib qilsin. Barakasini bersin. Do'stlar, havas qilganlar bittadan lak turib qo'yamiz. Mashalloh, ko'z tegmasin. Xudo xolasa bugun Namanganda o'tkazilgan ulag'da o'sha oxirgi so'rindan bitta oldingi so'rinda mana shu otimiz o'sha yorib olib chiqib berdi-da, o'sha orqada yotib totib yorib olib chiqib berdi. O'zimizni ish qilib ketdi o'shandan. Barakasini bersin. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar, lak bosishni unutmanglar. Yangi videolarni taqdim etib davom ettiramiz. Sog' bo'linglar. Ko'plarimizda tashkilotchilik qilgan yangi zamon yigitlari ilohim o'ylagan niyatlariga yetsin. Ehson qilgan ukalarimiz hassalariga Alloh baraka bersin. Xonadonlarida xursandchilik kunlar bo'lsin. Bizga yaqindan yordam bergan, xalqimizni tinchligini saqlab turgan ichki ishlar xodimlari, Milliy gvardiya xodimlari, Ko'pkari federatsiya xodimlari, alohida hokim bolalarimizga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Yurtda to'ylar bo'lsin. Qani polvonlar, ko'pkarimizni yakuni bir farka borish, bir to'r, bir gilob, bir Milliy gvardiya kubigiga qaytasiz. Chempion bo'lasiz, qani harakat qiling polvonlar. Farhod Uz omon bo'lsin, Farhod akamiz omon bo'lsin, ishlariga omad. Tashlaqdan Farhod Uz blogger akamizni baron nomli otlari bilan tashlab kelyapti Orif Polvon.